Efirden. Efendim? Bir saniye, bir saniye, dur. Şimdi söyle. Sen beni çok seviyorsun çünkü ne desem yapıyorsun. Aynen. Nane Seni sevmeyen olmaz ya. Seni sevmeyen ölsün. Aferin sana. Hadi. Ekranga like bosaylik, iltimos qilaman. Men tomondagilar. Evet, gerçekten. Xina ketganmi? Ancha ketdi. Ancha ketdi. Lekin yarashar ekan menga baribir. O'zimga qarashni bilmayman-da men, Shirnoy. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Teşekkür ederim. Uchta gulimiz var mesela. Evet, gerçekten ben böyle bir değildim. Birine karşı gerçekten seni çok seviyorum. Aysel, çok sağ ol. Senin gibi kız arkadaşlarım hep olsun. Hayatımda hep olun. Og'abek, rahmat, barchaga rahmat. Ayhan, rahmat aka, xush kelibsizlar. A, Shirnoy, Shirnoy. Opangiz o'ziga qarash bilmaydi-da. Do'stlar, 2x keldi. Şimdi neredeyiz? Başlangıç değil, biten yer. 5x ham keldi. O'lim haqdir. Yutinglar imkon bo'lsa. Yangi kelganlar, xush kelibsizlar. 5x da gul otmaylik. Gul otmaylik, Og'abek, gul yo'q. Пончик o'tadi, do'stlar, пончик. Zokirxon aka. 5x, do'stlar. Da söyleyemem valla, üzgünüm bir tanem. Ben süslü cümleler söyleyemem. Bilirsin sen, sinirler bekliyorken kendi katilime geri. Zokirxon aka, combo, combo, do'stlar. Hech kim yo'q 5x dan. Sahiden neredesin canım? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin canım? Ya da boş ver böyle iyi canım. Ya da boş ver böyle Do'stlar, 2x ozgina. canım canım. Birlashsak bo'lmaydimi? Zokirxon aka, rahmat. Xalikov. Sahiden neredesin canım? Ya, o'lim haq. O'lim haq, muncha 5x qo'ymang. Ya da boş ver. Ya, o'lim haq. O'lim haqdir, 5x qo'ymang, do'stlar, 5x da hech kim yo'q-ku. Uka, mayli, bexijolat, uzr so'ramang. Ya, bekor qildingiz, o'lim haqdir. Bittasi yozibdi, sindoshingman sen deb. Yana bir balo deb yozibdi. Sen tentak bo'lgansanmi? Savaşıyorum kansızlarla. Cidden Men sindoshlarimdan yozmaydi. kaldım, kurtar boşluklardan ya da boş ver böyle iyi canım. Vijdoning bormi seni? Donuyor mu ya? Düzeldi. Gülmina, Efendim, sen beni yeneceğini mi sanıyorsun? Beş tane binim var, alma. Yeneceğim ben seni. Alma. Yeneceğim. Yeneceğim ben seni. Cadı cadı büyülü cadı büyücü büyücü. Og'abek Rizqulov. Riskolov. Og'abek legenda. Og'abek sila. O böyle Qiz ne diyorsun ya? Sen beni yeneceğini sanarken Ben seni yeneceğim. şu güzelliğimle. Evet, ben senden daha Tamam mı arkadaşlar, şuna laf soktum. 5x da 30 sekundda qo'yinglar, iltimos, Zokirxon aka. 30 sekundda, o'lim haqdir. 5x da qo'ymang. Siz qo'ymang, o'lim haqdir. Sizday turib tursin. Uraydigan chiqib qoladi 5x dan. Siz otmang, o'lim haq. Siz turing. Siz shoshmang, sizdagi tursin. Zokirxon aka qo'ysinlar. Shoshmang. Shoshilmanglar. Qo'ying. Zokirxon aka, qo'ying 5x dan. Qo'ying 5x dan. Aysen, anlamadim ki, do'stlar, 5x dan ponchik yuborsak o'tadi. 5x dan to'xtatmasdan ponchik yuborsak o'tadi. Gul otmaylik, boshqa hadyalarda combo qilsak o'tadi. Imkon bo'lsa 5 ta winni olaylik. U tomon uradi snayp. 10 soniyamiz bor, ulguraylik. Yutqazib qo'ymaylik endi. Fight, fight, rahmat, Fight Zone uz. Fight Zone, rahmat. Ah, men aytdim ha sizlarga. Asabim buzildi borku, o'lagan. 3 ta 5x qo'ydik. O'lim haqdir, 3 ta, 2 ta 5x qo'ydilar. Qo'ymang desam. Eldivensiz yeniliyorsun. Çek elini. Ben senin o elini kırarım ben. Kırda göreyim, kırda göreyim. Bak, saçını başını yolacağım ha. Aha. Sus. Kes sesini. Sana bir şey söyleyeceğim. Bir can, bir yumrukluk canın var. Beni sinir etme. Yiyorsa gel. Gel yiyorsa. Sen okul çıkışına gel. Okul çıkışına gel. Gittim artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? yapacağım Neden bizim bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden Nereye ne o küstün mü? Git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışır. Git fotoğrafımızı sakla. Git beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçer. Git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Git fotoğrafımızı sakla. Git beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Artist bo'laman yaqinda. Aysel, Samir'le her şey bitmiştir çoktan. Geldi yayınıma bir şeyler yazdı. Yani bu aralar biraz psikolojim bozuk falan dedi. Ben de dedim ki benim de zamanında yani işim yolunda gitmiyordu. Gerçekten senden daha ağır bir şey yaşam tarzım vardı ama PK isteği attığın zaman ben reddetmedim, kabul ettim şimdiye kadar. Kusura bakma artık her şey bitmiştir dedim. Ondan sonra her şey bitti yani. Ama yayına geldi yazdı yani. Ben de anlattım. Bir de takipten çıkarttım. Ne olursa olsun parayı, pulu diye insan değişmeyecek. Yani pul geçer ya. Para hiç önemli değil ki. Değilsen utandır. Önemli tamam önemli ama insanın daha değerli değil yani. Ekranga like bosaylik do'stlar. Savol berdim. Major, ko'rinmadi savolingiz. Ekranga like bosaylik 2x do'stlar. Jonlaringiz sog' bo'lsin, yutqazmalik iloj bo'lsin. Shu qo'shiq juda ham qattiq yoqadim deyman. Albatta. Ko'p qo'shiqlar yaxshi ko'raman men. Varsız nefes alan bir cansız Varılmış hep apansız Bir yanlış Abduqodir travmada, jarohat olgan. tamamen Herkes yolunda. Ram kadar da Aynen öyle. Ya yedim ya ha. Ha. Bana bak 60 yaşındaki kadınlar gibi şarkı dinlemez. Binlerimi düzgün puana al. Lan! Abi! Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, Eldiven kime geldi? Neon'a geldi değil mi? Yüreği yetiyorsa, yüreği yetiyorsa alsın dinle. Neon gittin mi? Og'abek Neon. legenda. Og'abek legenda. Toplarga obuna bo'lamiz. Og'abek Risqulovga подписка bosingizlar. Zokirxon aka Xalikovga ham подписка, Alixon akaga подписка, top 3 talikka подписка. Og'abek rahmat. Risqulov, rizqingiz mo'l bo'lsin. Vindolar legenda do'stlar. Arsen Atletico zo'r o'yin bo'lyapti. Efirda nima qilib o'tiribsiz? Missiya nima qilib o'tiribman, nima qilay? Qaytaylik, oyoqqa hali sharoit qilish kerak. Nima deydi, uylanish, tavba qildim, to'y bo'lish kerak hali. Sharoit qilish kerak, iloj yo'q. Ekranga like bosamiz. Bu ne olur mu? Şu nelere yaptık Neden biz sen? bunları ya? Bak Alma bir şey ya. diyor. He bak. Alma alma bu puan alma. Hak mı bu hak mı? Alacağım. Alacağım. Günah. Nurik abi hoş geldin. Yangilar hoş geldin. Önce bizden izin isteyeceksin. Ben seni utandım, iyi ki tanımışım. Nasıl istersen de öyle olsun. Ama yine de gelirse kapımız açıktır ona. Gelip PK isteği atsa yine kabul yani. Yapacak bir şey yok. Ben böyle bir insan değilim yani. Yine falan saklamam o kadar yani. Eskinden böyleydim ya, eskiden yani. Ama şimdi değiştim biraz. Kendimi bir iyi yerlere geliştirdim. Aynen, hürmet. Ya 5x qo'ymaymizmi Shirnoy? 5x qo'yinglar iltimos. Ya ko'ryapsizlarmi chalg'itib o'tiribdi hozir bizni bular. 5x qo'yaylik. Uradi bular. 10 sekund yo'qmi? 10 sekund bilan 5x qo'yaylik. 10 sekund yo'qmi? 5x'dan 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 kiraylik iltimos yutqizmaylik ular uradi. Yoki urmaydimi? Og'abek, katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, rahmat. Akıllı olun. Akıllı olun. Bu puanı hak mı bu? Altı? Karşınızda ben varım. Ne varsın sen? Sahibi burada. Büyücü cadı. Karşımızda patates püresi var. Ne yaptın? Büyü yaptın anca sonra bir tanecik Ama parayı. iyi dedin enişte, patatese benziyorsun, evet. Hesap 1-1. Gel, kansıcım gel. Gel sen daha çok bu hesabı öteceksin. Gel bakalım. Enişte bak. Enişte bak, bir şey söyleyeceğim ama beni konuşturtma lütfen. Kız söyle kaç yazar? Konuşmayacağım. Konuşamıyorsun ki sen. Biz izin verdik de. Sen benim o binlerimi almayacaktın. Karşında kim var biliyor musun? Büyük düşman. Ben. Sen. Evet. Sen ufacık bir düşmansın ya. Şöyle yapacağım, gideceksin ya kaybolup. Yok üfle ki düşerim zaten. Yayın donuyor mu dostlar? Niye girip çıkıyorsunuz? Zeynep. Kelyapti inson do'stlar, 2x kelyapti, like. Orası duvar. Zokirxon aka, rahmat. Abdumuxtor aka, rahmat. Bekorchi bola, rahmat. Bu dunyoda qancha bekorchi inson bo'lsa, efirga xush kelibsizlar. Rahmat sizlarga. Bilaman, bilaman. Na uyda, na jamiyatda bir tiyinlik foydangiz tegmayapti. Keling efirga, yordamingiz tegsin ish bo'lmasa. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Bilaman. Hammasidan xabarim bor. Uykusuz gecelerimi Haydi söyle. Aysel öğren, lazım olur. İleride belki kocan Özbek olabilir yani. Bormisiz, ko'rinmaysiz. Men shu yerda bekorchilarga savr berib turibman efirda. Toza havoga direktor bo'lib. Anlıyorum ne konuştuğunu. Gerçekten mi? Uchta gulimiz bormi do'stlar? Malol kelmasa Gulmiraga gul berib turingizlar. Qaytaraman albatta. Uchta gul. Bastachilarim shu yerda bo'lsalar kerak. Nurik, tashakkurlar abi. Barchaga rahmat. Zokirxon, Sobit aka, rahmat. Sherhamrovich, rahmat. Og'abek Rizqulov. Yanar yüreğim yanar O'tdik do'stlar, barchaga rahmat. Gördüğüm zaman canlanır tüm Jonim sog', ishlarim yaxshi bo'ladi, Xudoga shukur. acım zaman Keldi 2x. Tüm zamanlar Kız nereye çıktın sen? Gönlüm sen söyle Hiç yere gitmedim ki. Haydi gönlüm Bu sen yere çıktım yok. 2x do'stlar, 2x. Sobit aka, rahmat. Nima yuborsak 2 barobar ko'p keladi. 35 soniyamiz bor. Sevgiliye Haydi söyle Aysel sen evli misin, bekar mısın? Kusura bakma böyle söyledim de. Og'abek Rizqulov. Rüyalarda gönlüm Kusura bakma. Haydi söyle Sher rahmat ekan. Uykusuz 2x'da kimdir bormi yani do'stlar? Bu shotni olishi mumkin-da. Haydi söyle. Bence bekarsın diye biliyorum ya. Barsa nechi hisobda yutdi? 6 ta gol urdi Barsa. Shu yutsa mayli, tormor qilib yutdi. El Clasico'da ham Realni qiynaydi Barsa menimcha. Yana bilmadim. Lekin men nima deydi? Kuchlisi yutsin deyman. Realchilarga Hala Madrid, Barsachilarga Viskal Barsa. Rüyalarda gönlüm Derski rahmat. Tamam gel o zaman. 21 yaş mısın ya? Ben büyük sanmıştım. Gel Özbekistan'a gelin ol bize. Bul birisini. Kocan Özbek olsun. Gel buraya yaşa. Ne oldu ki? Kendini çok sormuşlar söyleyeyim herkes ve nazar. Doktor değiliz ama hastamız olmuşlar. Gelişimiz ezber bozar. Söyle var mı? Cumartesi günü senin tercüman. Kız ne diyor? Ya ne? Bir şey mi dedim ya? Yani iyi bir niyetle söyledim ben. İzle duyulmaz harbiden. Yürüyen manzara masında bir garbi sen doğan güneşi. Bizde yok mu? Ya var tabii ki de yani. Sen gel buraya, ben gideyim bu Azerbaycan'a. Uzeyir'e gideyim. Sen gel buraya. Olmaz mı? Sen harikasın. Aklımdakini çok sormuşlar. Sünnetullah rahmat aka. Falan falan yapılır senle bir plan. Sen varsan var gerisi yalan. Aynı Yaşamayı City ikkinchi golni urdi. Bu safar kim urdi ekan golni? Belki baş belki sonlardayız ama çok yakında biz sonlardayız. Kız sen gittin o kabul eder mi? Niye kabul etmesin? Taş gibi bir kız işte ya. Silva gol urdi. Niye kabul etmesin ki? Adam zaten yaşlı. Kabul eder bence. Hem de seve seve. Peki ben kabul eder miyim? Ben bundan razıyım ki. Yangilar xush kelibsizlar. Toplarga obuna bo'lamiz. Nima ichyapsiz? Limon choy? Limon choy. Aysel bilirim ya. Og'abek Rustamov. Rizqingiz butun bo'lsin Og'abek. Boshingiz toshdan bo'lsin Og'abek. İzin verdik. Oynasınlar diye izin verdik. Ya yürü gidin şuradan enişte ya. Yürü gidin şuradan. Og'abek beshik soldingiz. Hesabı alayım mı enişte? 2-1. 3 olan kazanır. Son Tamam, oyun üç olsun senin için bizden. kazanırsan. Tamam, Daha benim için her bitmedi. zaman son. Tansu nerede? Karın nerede? Karın. Ben hepinize yeterim arkadaş. Karım geldiği zaman yakar yıkarız burayı. Sen önce Karın da benimle baş karın. et. Karın da karın. Sen önce benimle baş et. Sonra karımı sor. Sen git kocan gelsin karşımıza. Hayırdır? İcabına bakarım. Sen de gelecek. Kocam da gelecek. 3 katı, 3 katı. 50 kedi 3 katı. Og'abek rahmat. İlk hadiya 3x. Nuri! Nedense biz kaybediyoruz ama bir şekil hallediyoruz. Javon yangilar xush kelibsiz. Çıkar biri karşıma sen Javon xush kelibsiz. Siz otgan hadiyani TikTokka qo'ydim. Aka, lekin sizda atmetga qilib bo'lmadi aytib qo'yay. Atmetga qilib bo'lmadi, yopgan ekansiz. Elimden tutamazsın. Çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere Yangi kelganlar xush kelibsizlar. Ekranga like bosamiz, toplarga obuna bo'lamiz. Maksimal birlashamiz. Sunnatullah rahmat ekan, Nurix rahmat. Teşekkürler. Barchangizga rahmat. Bileklerim ince, çiziklerim Ben gittim Samir'i nima? Çünkü inandım. Samir'in canısına. Salom söyle kız. Assalomu alaykum. Javon va alaykum assalom aka, xush kelibsizlar. Çok geç oldu. Xayrli kech sizga. 2x keladi do'stlar, birlashamiz. Dersga rahmat. Aldattığıma. Herkes koşar ışığına ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm. Kesin Aysel böyle diyecek. Bak sen selam sen zaman kim yedi Gülmire ya diye. Böyle bir dalga geçer bence. Bence böyle yani. Yani bilmiyorum. Seni sevmek meğerler gider. Ha bo'ldi bo'ldi. Uchta gulimiz bormi do'stlar? Nurix. Yok ya bence ben Çıkar biri karşıma. bilmiyorum. Ben böyle sandım yani. Yalnız geçirdiğim gecelere. Kusura bakmayın bu aralar yani hiç Türkçem iyi değil. Şeyde Azerbaycan dilinde danışıyorum ya. O da iyi değil. Bir şeyler oluyor bana ya. 2x dostlar. O kadar da yok. Bence var. Sen yana bir dene. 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 Do'stlar 2x'dan nima olsa 2 baravari. Неважно, кто я 81. Abdumutal aka rahmat. Hadiya otgan barchaga rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. X'da urmasa kerak endi tamam. Alaykum assalom. Og'abek 5x qo'ydilar. Gul otmaylik do'stlar, gul otmaylik 5x dan. Ponchik yuborsak bo'ladi 5x dan. Og'abek gul otmang, ponchik o'rniga 30 talik kulcha bor-ku. Gul o'tmaydi-da. Boshqa podarka olsangiz ham bo'ladi. Ali rahmat aka. Hayalime aşık. Mana shundan, mana неважно, rahmat. 5x ichidan kiramiz, ponchik yuboramiz do'stlar. O'tadi, o'tish ehtimoli yuqori. Sunnatullah rahmat aka. Lanet olsun kalbime bir türlü bitir. Jonlaringiz sog' bo'lsin, barchangizga rahmat bu arada. Internetim qotyaptimi deyman men qandaydir. PSG 3 gol urdi. Og'abek rahmat. Katta rahmat. Men aytyapti dedi. Ha, siz aytyapman. Yıldızlar hep senin için kayardı. Yine bulmam için Toj eng chiroyli hadya mana shu. Rahmat Og'abek. Barchangizga rahmat. olursam o bensiz. Sabır. Bakalım o zaman. Söz verdi, raconu kesti. Ben bilirim onun sözü sözdür. Kimsenin şüphesi olmaz. Seni çok uyardım of. Yalan mı? Her şey bir yalanmış of. Ben uyandım of. Gittim baş edemedim. Kaldım geçinemedim. Resmi hiç dinlemedim. Yalan değil. Sunnatullo Rahmat aka, Shahzodbek rahmat zem. Xush kelibsizlar, rahmat barchangizga. Hayaline aşık oldum ben. Sana değil. Va alaykum assalom. Zo'rmisizlar, xush kelibsizlar. Resmi hiç Tantana yapanlar var. Qayerdansiz? Qashqadaryodanman men. Lanet olsun kalbime bir türlü bitiremedim. 26-kuni El qaysi biri yetadi deb o'ylaysiz? Bilmadim. Lekin intizorlik bilan kutyapman o'yinda. Inter ikkinchi golni urdi. Aşık oldum ben sana. Enişte çok zaifsin. Güçlen gel. Lütfen. Güçlen gel. Qochib ketdi. Qashqadaryo qayerdaligini aytmang. Aytaman. Menimcha versiyada shans ko'proq, nima? Endi qanday o'qidim men? Shans ko'p, ha, ko'p. Chunki El Clasicoda Barsa yaxshi o'ynayapti-da, El Clasicoda. Omadingizni bersin Allohim, ilohim, amin dedi. Rahmat aka. Baxtimni ham so'ranglar. Omadimni ham so'ranglar. İyi yayınlar. Nurix adamın dibisin. Teşekkürler. Çok sağ ol. Surxondaryoni yonida aytmanglar. Adamsin. To'g'ri. Bu kim edi? 48 marta battle tashladi. Salam aleyküm. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Reja urarim arara. Sağ ol. Hep ura. Baxtingizni bersin Eshon bobo aytdi. Aytadi. Rahmat. Eshon boboga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Duo qilinglar meni. Duo qilinglar. Men ham duo qilaman sizlarga. Bir-birimizga faqat ezgulik, chiroyli duolarni tilaylik. Ezgu tilaklar tilaylik bir-birimizga. Og'abek katta rahmat sizga. Barchangizga rahmat. Kemal sen neredesin ya? Aa ben burada. Sen neredesin ya? Buradasın. Lan sen neredesin ya? Kaç bek olsun? Aa 3 PK. Bu benim yeni hesap. Bunu ekle. Ekledim, ekledim. Ekranga like basamiz do'stlar. Hele bana bak bir başka yar sen. Yar sen. Birazcık insafın varsa zalim ya. Zalim ya. Toplarga obuna bo'laylik, ekranga like bosaylik. Agar malol kelmasa birlashaylik barcha. Yar sen. Ey birazcık insafın varsa zalim ya. Notanish brat rahmat. Hamroyev El Clasicoda kim yutadi? Men folbin emasman. Tahlil qiladigan bo'lsam, o'zimni Realga simpatiyam yuqoriroqda. Lekin Barsa o'tgan mavsumda ham El Clasicolarda yaqqol ustunlikni namoyish etdi. Bu mavsum ham menimcha murabbiyni qo'shimcha faktori bilan Barsa qisman ustunroq. 55 ga 45. 55 Barsa. Men o'zim Realga simpatiyam yuqori mana. Sog'lom raqobat. Sog'lom raqobat. Shaxsiy fikrim bu meni. Kimgadir unday, kimgadir bunday. Tushunyapsizlarmi? Lekin o'yinda hamma narsa bo'lishi mumkin. Yangi kelganlar, Niyopa xush kelibsiz. Shaxsiy fikr bu. Men uchun ham hali Madrid hech qanday muammo yo'q. Da ozgina men oxirgi El Clasicolardagi natijalardan kelib chiqib yondashyapman-da. Ozgina Barsada ustunlik borday. O'sha gap, barsachilarni ham, barsani ham hurmat qilaman. Hech qanday yomon nima yo'q. Kuchlisi yutsin. Haqlisi yutsin. Adolatli bo'lsin, eng muhimi shu. Qo'qon va alaykum assalom Jasurbek, yangilar xush kelibsizlar. Alixon aka, Niyo opa xush kelibsiz. Zo'rmisiz opa? Do'stlar, 3x keladi hozir. Katta-katta подарка larni yuboraman deb turgan insonlar 3x da birlashaylik. Chunki 3x da nima yuborsak, 3 barobar ko'p keladi, bilasiz a? 3x da birlashish kerak. Ayrani ha. Chunki ancha orqadamiz. Yaxshi opa, o'zingiz yaxshimisiz? Nima gaplar? Kayfiyatlar joyidami? Hiç olmasa şu salla cevabı Sevdim gördüm Vermez karamam o'ldim. Keldi 3x do'stlar. 3x da hozir nima yuborsak, 3 barobar ko'p keladi. Og'abek Rizqulov. Rahmat. 3x do'stlar, maksimal birlashamiz. Yangi kelganlar xush kelibsizlar. Nima yuborsak 3 barobari. Koy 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 Sorama koy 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 Gitti başkan koynuna Oy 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 Yüreğe koy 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 Sorama koy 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 Düştü başkan oyununa 3x 3x 3x. 10 soniyamiz bor, ulguramizmi? Sorama onu koy Og'abek Rizqulov. Rahmat katta. Koy ey Gözlerin baylık baylıklar Baxtımsan qoynunda Oynatadırsan oyununda Mehkam Yor rahmat. Nimaga Asli Vayn yaxshiroq qo'shiqlar chiqarmay qo'ydi? Bana yüzüne gösterdin kaytma var Gelme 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 Sevdim gördüm Görmez yaramam yurdum Seni dep Küçükte sarhoş yurdum Asma büyüyüp güldüm 46 nafar inson, yangilar xush kelibsizlar. Ekranga like bosamiz. Pastdagi strelkani ustiga bosib, efirda tanishlarga ulashaylik. 3 ta winimiz bor. Kuyib ketmasin. Ya, imkon yetsa birlashaveraylik mana shunday. Koy gitti başkan koynuna Oy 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 Yüreğe koy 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 Sorama koy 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 Düştü başkan koynuna Oxirini ushlaymiz do'stlar deylar. To'g'ri aytyapti Kadirov. Yüreğimi koy Sorama onu koy Oylama onu Besh x qo'ydi-ku. Beshirma yo'qmi? Uradi bular. Bizga bitta snayp kerakda. Yutqazib qo'ymasak bo'ldi edi. Ketdi. Ketdi. Do'stlar 5x dan 5x dan Oh. nima yuborsak 5 Oh. barobar. U o'tib ketdi. Snayp 5 soniyamiz bor. Kichkina hisob. Og'abek Rizqulov. Молодец. Og'abek rahmat katta. G'alaba. Ulgurdingiz. 5x Abdumutallab aka oldilar. Rahmat sizga ham aka 5x uchun. Hisob oling. 1-0. 1-0 senin xeyrinə. Allah keşli.